Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun zakazimizga keldik. Mana bu yerda chiroyli dekoratsiyalarimizni qanaqa qilayotganini ko'rmoqchi bo'lsanglar, albatta kanalga o'tib, oxirigacha ko'rsanglar, hammasini tushuntirib etib, oxirida summasini ham aytib o'taman. Sizlarga qiziq bo'layotgan bo'lsa, bugun kelinni uyiga keldik. Tasha zona qilamiz, o'shanga qilamiz. Uylarni ichilarini chiroyli qilib azot ko'rsatib beraman. Shifonli tortib tugatib beramiz va albatta propilen karkaz qilamiz. Men o'zim o'quvchilarimni chaqirdim, o'zim shogird qilib chiqardim. Gulnora opa va Azim degan o'g'illarni birgalikda ishlayapmiz.